Doppa Kiyish Usuli Heqqide. Doppaning ijod qilinishidan tortib, naqshlarni qanday qondirish, qanday kiyishgacha o'zgacha bir go'zal milliy san'at. Bu san'atda Uyg'urlarga xos bir qadimiy aql farosat parlab turadi. Doppa kiyishning to'g'ri usuli oldi tarafdan qaraganda bir bat to'liq, ikki yon batning 3dan 1 qismi ko'rinishi kerak. Chiman doppa, badam doppa, unchi doppa degandek 4 qirliq doppalarni kiyganda ma'lum bir qirini o'ng yoki so'l qishimizning ko'tarilgan, ya'ni o'ttir qismiga to'g'rilab, peshonamizga tushirib olmay, ozroq cho'qi chechimiz ko'ringidek qilib, sal orqaga tortib, yarashtirib kiyimiz. Qaysi qosh tarafga og'dirishni tanlaganda, chechini qayirib taraydiganlar o'zi ko'ngan ham aplik his qilgan tarafni tanlasa bo'ladi. Doppa qirini qishimizning o'ttirsiga to'g'rilsak yoki 4 burjaq qilib udul kiyib olsak, o'xshashla ko'rimsiz bo'lib qoladi. Doppalarni kiyganda so'ringa qarab tanlab kiyishmi mumkin. Toza ranglik, gullik ham esil unchi marjon va yoki oltin zarlarni tutgan esil doppalar mehmondorchilik, hayit bayram, to'ylarga o'xshash xo'shallik so'rinlarga mos keladi. Odatdagi turmushda bakmi rangdor emas, ammo qo'lda sipta ishlangan chiman doppa, gilam yoki badam doppalar muvofiq keladi. O'lim yetim yoki biror og'riqlarni yo'qlaganda yoki biror yig'in so'rinlarga kiyimimizning rangiga moslashtirib, badam doppalarni yoki maxmal doppaga o'xshash sidamroq yoki rangi qiyniqroq, sal salobatlik ko'rsatadigan doppalarni kiyishga bo'ladi. Ilgari qizlarning doppalariga oltindan toj ham qadoqlarni taqaydi. Hozir san'at nomerlarini o'rinlashdan boshqa so'rinlarda bundaq doppa uchramaydi. Qizlarning hozirgi doppalarimi intayin yarshimliq va chiroyli bo'lib, chiroy va bosh shakli o'xshamagan Uyg'ur qizlarga mos keladigan turlik gullik marjon va chiman doppalarni uchirtish mumkin. Doppaning Uyg'ur kiyim-kechaklaridagi o'rni. Uyg'urlarning milliy kiyinish odatida bosh kiyimning roli nihoyat cho'ng. Uyg'ur erlari 4 faslning hammasida o'xshamagan bosh kiyimlarni kiyishga, ayollari umuman beshiga yog'liq silishga yoki doppa kiyishga odatlangan bo'lib, bosh kiyimsiz yurishni Uyg'urlar yomon ko'rdi. Bo'libmi nazar chiroqqa borganda, mayli er yoki ayol bo'lsin, cho'qim bosh kiyim kiyish shart. Xalqimizning an'anaviy turmushida, umuman ommaviy marosimlarda bosh kiyimsiz berish bir xil hurmatsizlik va adabsizlik hisoblanadi. Rayon farqi, kasbiy farq va yosh quram farqi tufaylidan Uyg'urlarning bosh kiyimlari nihoyat ko'p xillashib ketgan. Shuning uchun kiygan bosh kiyimga qarab, shu kishining qayerlik ekanligini, qanday kasb bilan shug'ullanganligini hamda yosh quramini belgili bo'ladi. Uyg'urlarning bosh kiyimi shakl jihatdan umuman qishliq ter tumoq, sidam doppa va gullik doppadan iborat 3 xil bo'ladi. Bu bosh kiyimlarning har qaysi turida yerlik rayon farqi ro'shan gavdlangan. Doppa Uyg'urlarning estetik qarshida aks etgan tabiat go'zalligining obrazi sifatida ro'shan
milliylikka ega bo'lgan yazliq bosh kiyim hisoblanadi. Uyg'ur doppalari nusxasining ko'p xilligi, hunar san'at jihatdagi nafsligi bilan dunyoga mashhur. Qashqar shahrining Doppa bozori go'yo tuman ming xil rangdor gullar bas-basta ichilgan bog'chaga o'xshaydi. Qashqar shahrida doppachilik kasbi nihoyatda taraqqiy qilgan. Uyg'ur doppalarining turlari nihoyatda ko'p. Badam doppa, Toshkent doppa, gilam doppa, mampu doppa, ilmi gullik doppa, chiman doppa, to'r basqan doppa, marjon doppa, sidam, duxovi doppa, shapaq doppa qatorliq 100 xildan oshadi. Bu doppalar nuqul bosh kiyimli bo'lib qolmasdan, u yana bir xil go'zal san'at buyumi hisoblanadi. Uyg'ur doppalari ichida eng ko'p umumlashqani badam doppa bo'lib, u Uyg'urlarning simvoli hisoblanadi. Badam doppaning turlarimi bir qancha turlik bo'lib, hammasiga 4 dona badam shakllik yerim ay nusxasi va jiyakning ustiga tushirilgan gumbaz shakllik gul naqsh qilib julaliq oq masht bilan tikilgan. Bu go'yoki ay atrofida jimirlab turgan sonsiz yulduzlarni eslatadi. Gullik va zarbasqan doppalar ayollarga xos bo'lib, uning nusxalarimi ko'zni chaqnatadi. Qizil va yeshil duxovidan tikilgan sidam doppalar ko'prak vatanimizning shimoliy qismidagi Uyg'urlar orasida umumlashgan bo'lib, bu doppalarning rangi Uyg'urlarning rang haqidagi an'anaviy tushunchalar bilan zich munosabatlik. Uyg'urlardagi doppa sovuq qilish odati. Uyg'urlar azaldan kishilik munosabat va diplomatiyaga ahamiyat beradigan xalq. Ular o'zi yoqtirgan kishilarga moddiy sovg'a, ya'ni qadimda oltin kumush, ipak, ot, bug'i minguzi, bo'ri o'shqi, kitob, ravob tambur qatorliq sovg'atlar bilan ifodalab kelgan. Doppa bir isil bosh kiyimi, bir xalqning o'rtaq belgisi bo'lib qolmay, u yana bir qimmatli sovg'a buyumi. Uyg'urlar o'zining do'sti, mehmini deb qaragan kishilarga o'zining eng cho'ng biladigan bosh kiyimi doppani sovg'a qiladi. Buning ko'p ahamiyati bor bo'lib, o'z navbatida madaniyat tashviqoti rolini o'taydi. Hozir davlat rahbarlaridan boshlab odatdagi fuqarolarning munosabatlik murosim yig'ilishlarida chet ellarda ilm tahsil qilayotgan va savdo faoliyatlari bilan shug'ullanayotgan barliq Uyg'urlarning doppa sovg'a qilish orqali o'zining chin do'stligi va muhabbatini ifoda qilayotganligini ko'rgili bo'ladi. Uzoq asrlardan beri doppa aziz mehmonlarga, do'stlarga hadiya qiladigan qimmatli sovg'at buyumi bo'lib qolmay, yana sadoqatlikning, muhabbatning simvoli sifatida qizlarning o'z yigitiga tutadigan e'tiborliq yodikorliklarning biri bo'lib keldi. Manba Uyg'ur Akademiya to'rbetidan ilindi.